Qani, assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari. Mana 11 ga 12 joyga засыпка larni qilib bo'ldik. Endi betonni quyishimiz kerak mana опилка lar tayyor. Necha kuba ketishini men chiqarib qo'ydim. Qani 11 ga 12 balandligi 50. Qancha kuba ketishini kim birinchi yozsa, 5 ta birinchi yozgan odamga 1000 so'mdan kartasiga tashlab beraman, 1000 rubldan. Kommentariyaga yozinglar qancha kuba ketishini. Aynan men chiqargan kubani kim birinchi yozsa, 5 ta birinchi yozganga 1000 rubldan tashlab beraman. Подписка, layk bosib qo'llab turinglar chiqani. Shunaqa gaplar. 11 ga 12 balandligi 50 santimetr quyiladi. Shunaqa gaplar. Tezda 5 kishi birinchi yozsin. Shularga 1000 rubldan tashlanadi. To'g'ri yozganga faqat.